Так, assalomu alaykum tug'anlar. Tiyin chiqara turgan apparat keldi, tiyin chiqara turgan. Tiyinni birok mayda mant qilib chiqarayotganda, mayda mantini satasiz tiyinga aylanadi. Bu apparat tug'anlar o'zi 3,5 ming dollarga bir ovoz olib kelgan ekan. Hozir aqcha kerak bo'lib sotayotadi. O'zi o'ta bir kiresheli biznesda bu. Mayda mantni chiqarayotgan, anan pelmendagi chiqarsa bo'ladi deydi, birok chiqqan pelmenlarni bunday chugib turish kerak ekan. Uchini chugib turayotgan. O'zi tayyor qilib chiqarib beradi. Bayağı mayda mantida siyaqti qilib. Uchini chugib turish kerak. Bir marazilka olasiz, bir marazilka bering. Hozir bular 1 soatda 40 kilogram chiqarayotgan. 40 kilogram. Bir marazilka bilan uyda ayollar o'zlariga qilib qo'yadi bu biznesni. Siz taratib aqchani olib kelib bersangiz bo'ldi tug'anlar. Bahsi 250 ming so'm, anan Matizga obmen yo'llari bor. 380 voltda ishlayotgan, 380 voltda. Qalasangiz deydi, aytadi. 220 ga o'zim o'zgartirib beraman deydi. Anan buni ishlatib berayotgan o'zi eschi. O'rgatib, buni uyratib, qantib ishlaydi, nima qiladi, uyratib qo'yadi. Eki qalipini 200 dollarga qo'shimcha olgan ekan. O'zi 3,5 ming dollar turadi. 200 dollarga ikki qalip olgan ekan. O'shonadaga bekor qo'shib beraman deydi. 250 ming so'mda ichinde. Anan tug'anlar buni qo'shimchasiga. Bu apparat o'zi Xitoyniki. Rossiyadan kelgan. Bu apparat birinchi Rossiyaga eksport bo'lgan. Rossiyadan bular olib keltirgan. Xitoydan kelsa, Rossiyaga o'zgacha eksport bo'ladi. O'zinglar bilasizlar. Kачествоsi yaxshiroq bo'lib boradi. Bizga o'zgacha keladi. Anan buni kargosida hozir o'zinglar Xitoydan olib keltirsanglar, qimmatroq tushib qoladi. Kargosi o'zi bu o'zi 190 kilogramm bo'shanda ekanda. Anan 3 oy, 4 oy kutish kerak. Ani uyranish kerak. Buni olsanglar готовый. Aka o'zi sразу uyratib qo'yadi. Tayyor. O'zi jangila deydi. 10 kun va 1 jumami ishlatgan. Jangila bunaqa plyonkalar o'shanday turadi. Siyirbagan. Qisqasi chalg'ilar biznesda boshdagilar kutamiz. Telefon nomeri yozinglarda tug'anlar. Biroq yaxshi biznes, savdoda baraka bor tug'anlar. 501 menen 00 10 78 tug'anlar. Baylanishib ko'rgilar.